Salom do'stlar. Boshqacha yo'nalishga ega bo'lgan eng quvnoq kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoyimizda hozirgi 2021-yilgi eng boy ayol top 10 taligini ko'rib chiqamiz. Qani bo'lmasa, biz boshlaymiz. Qatorimizning 10-o'rinda Iris Fontbona 1942-yilda Chilida tug'ilgan. U chililik kon magnati, ommaviy axborot vositalarining egasi, milliarder tadbirkor ayol hisoblanadi. Antofagasta kompaniyasi egasi. Uning daromadi 23.3 milliard dollarga teng. Qatorimizning 9-o'rinda Gina Reinhardt 1954-yilda Avstraliyaning Perth shahrida tug'ilgan. U Hancock kompaniyasi egasi, hozirda 67 yosh. Uning daromadi 23.6 milliard dollarga teng. Qatorimizning 8-o'rinda Suzanne Clayton. U 1962-yilda Germaniyada tug'ilgan. Farmatsevtika kompaniyasi egasi, hozirda 58 yoshda. Uning daromadi 27.7 milliard dollarga teng. Qatorimizning 7-o'rinda Yang Huyan 1981-yilda Xitoyda tug'ilgan. Real Estate kompaniyasi egasi, hozirda 39 yoshda. Daromadi 29.6 milliard dollarga teng. Qatorimizning 6-o'rinda Jacqueline Mars 1940-yilda AQShda tug'ilgan. Candy kompaniyasi egasi. Hozirda 39 yoshda. Daromadi 29.6 milliard dollarga teng. Qatorimizning 5-o'rinda Miriam Edelson 1945-yilda AQShda tug'ilgan. Casinos kompaniyasi egasi, hozirda 75 yoshda. Daromadi 38.2 milliard dollarga teng. Qatorimizning 4-o'rinda Julia Koch 1962-yilda AQShda tug'ilgan. Koch Industries kompaniyasi egasi, hozirda 58 yoshda. Daromadi 46.4 milliard dollarga teng. Qatorimizning 3-o'rinda Mackenzie Scott 1970-yilda AQShda tug'ilgan. Amazon kompaniyasi egasi, hozirda 52 yoshda. Daromadi 53 milliard dollarga teng. Qatorimizning 2-o'rinda Alisa Welton 1949-yilda AQShda tug'ilgan. Walmart kompaniyasi egasi, 71 yoshda. Daromadi 61.8 milliard dollarga teng. Endi so'nggi qatorimizning 1-o'rinida Fransuza Betancourt, Fransiyada tug'ilgan. L'Oréal kompaniyasi egasi, hozirda 67 yoshda. Daromadi 73.6 milliard dollarga teng. Video haqida fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Azizlarim, video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang va kanalimga obuna bo'ling. Ko'rishguncha, sizga baxt va omad tilayman.